Hammaga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan Zenix Pabagan. Bugungi videomizda, bolalar, biz Bulldropda promokod orqali UC ishlab ko'ramiz, promokod orqali qancha UC ishlaymiz ekan, bolalar. Xo'p, ko'rishinglar mumkin, 99 salik bilan 299 salikka olganman. Ikkalasini ham ochib ko'ramiz, qancha UC olar ekanmiz, bolalar. Kimga promokod kerak bo'lsa, bolalar, Telegram kanalimizga o'tib qo'yinglar, ko'rishinglar mumkin. Bu pas 69 salik, 59 salik, 99 salik qimmat promokodlar shu Telegram kanalida bo'ladi. Если что, buni skan qilib o'tsalar ham bo'ladi, если что, yoki bioda ham bor. Xullas, gap cho'zmasdan 99 salikdan ochishni boshlaymiz. Video olmaganimga ancha bo'lganda, endi hozir pin case chaqib ko'ramiz. Чё-то internet qotdi. Yangilaveramiz. Xo'p. Ultravort kod bo'lib ketib чё-то. Jojo edi 99 salik. Qani endi. Bolalar, sizlar kanalga obuna bo'lib, layklar bomba qilib bersaling, ko'p video chiqaraman. Ancha nimasi video chiqarmay qo'ygandim. Kanalga obuna bo'lib qo'ysaling, videoga like bossaling, katta motivatsiya bo'ladi. Keyin men har 2-3 kunda video chiqarardim. Qanday bo'lmasa go. Pasaytirib olamiz. 392 ko'rishinglar mumkin, bolalar, buni уже olib qo'yamiz. Endi 299 talik keysimizni ochib ko'ramiz. Bunda ham shunaqa bo'lyapti, ammo mana internet brauzerdan kirgandim, sal qoraroq olgan. Shunga bolalar e'tibor bermaysizlar. Yangi akkaunt kelasi, ya'ni bu paslari 0. Zaybal bu internet qochishini. Xo'p, endi uni topishimiz kerak. 299 talik. 99 talikdan уже 400 o'ziga qilib qo'ydim. Bo'lgan chotki degani. Shu UC'larda hozir keyinroq yechib Telegram kanalida sotaman. O'tib obuna qo'ysalar arzon narxlarda olasizlar UC'larni. Ana u 299 talik haromi yo'q. Pastami deb buldirib o'ynamaganimga ancha nimasi. Mana tumanli port. Minus bersa bolalar bitta obuna like bosib bersizlar, minus bersa, ani go. Давай, tez obuna like bosib qo'yinglar bolalar. Qani endi hozir 119 UC'da ko'tarib ko'ramiz, standoff o'tib. PUBG'da ochib ko'raylikchi. Go Elon Musk ochib ko'ramiz. Kichkina hafta. Qani necha berar ekan bu bizga? Uy, kaskina o'tib ketdi. 48 UC yana tosh ko'ramiz. Necha bu? 238 Vulcoin edi, oldim. Endi hozir bilmadim, 146 UC lekin. Xo'p, yaxshi, уже biz 200 UC qildik buni ham. 313 Vulcoin bor. Xo'p, endi 313 Vulcoinga go mashina ochib ko'ramiz 79 UC ga. O'rtacha qanaqa go. Mana shu mifilardan tushib bersa. Давай bulldrop. Uy, bu ham pizzes qimmat. 366 Vulcoin'di. Уже 255 UC berdi. 551 Vulcoin qo'rdik bolalar. Shu 50 ga nedirib sekin videoni o'chiramiz bolalar, yuzchalarni big'illatib sotamiz. Omadli open casecha bo'ldi. Likelar bomba qilib bersaling, open case davomini ham chiqaraman. Просто videoga aktiv bomba qilib bersanglar bo'ldi sizlar. Otsam только plyus beryapti. Xo'p, bolalar, sizlar bilan Zenix bo'ldi. Yana video chiqishini xohlasangiz kommentariyaga yangi video chiqsin deb yozib qo'yinglar, bolalar. Keyin albatta men yangi videoni chiqaraman. Hammaga xayr, bolalar.